Kichik ko'rinishdagi qonunbuzarliklarga kunda-kunora ko'p marta guvoh bo'lyapmiz. Ba'zilari bilmasdan sodir etilgan bo'lsa, ayrimlari qasddan qilinadi go'yo. Masalan, kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bir videoda Toshkent shahrida Lab avtomashinasi ustida cho'milib ketayotgan yo'lovchi hammaning e'tiborini tortdi. Bu holat ko'pchilikning kayfiyatini ko'targan bo'lsa, ba'zilarining ensasini qotirgan bo'ldi. Eng qizig'i bugun mazkur fuqaroga nisbatan sud qarori o'qiladi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Kecha ijtimoiy tarmoqlarda Labo rusumli avtomashinaga joylashtirilgan vannada ustidan suv quyib, jamoatchilik e'tiborini o'ziga tortgan fuqaroning video tasvirlari tarqalgan edi. Bugun esa mazkur holat yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudida ma'muriy sud ishi ko'rib chiqildi. Qilgan ishidan pushaymonligini kech bo'lsa-da anglab yetgan ayblanuvchining ham aytar gaplari bo'ldi. Voqea shu kechqurun bir xayolimizga kelib qoldi. Shuki ishdan keyin soat 1:00 ishdimiz o'z bozorda, shu 5dan keyin chiqib shu oldim. Şu ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketibdi. Shu qilganimizdan pushaymonmizmi? Ish qilmasligimizni so'raymiz. Nima maqsad topdingiz? Bir odamlarga bir kuldirish maqsadida qilindi-ku, afsusdamiz. Boshqalarga ham tavsiya qilmaymiz bu narsani qilishni. Nima bunaqa bo'ladi deb o'ylamagan edim. Shu vannani qayerdan oldingiz? Vanna shu bozordan oldim. Shu bozordan, Urizordan oldim. Haydovchi tanishingiz? Haydovchi tanish emas, shofer. Ko'chada gaplashdi. Shu keyin olib yurdilar. Shu 300 ming beramiz deydi. Mayli dedim, bunaqa bo'lib ketadi deb o'ylamagandim, qilgan ishimdan afsusdaman. Odamlarga ham bunaqa qilmanglar deb aytaman. Qanchadan yuk mashinasini bilasizmi? Yo'q, yo'q. 5 kun bo'ldi. Ha, endi boshladi. Ha, 5 kun bo'ldi. Bilasiz, ortiga odam yuklab bo'lmasligini. Keyin bildim, bilmasdim nima. Pravani qanaqa olib qo'ygansiz? Pravo ancha oldin olingan. U kichkina lo'xku haydardingiz. Insonlarni birgina kuldirish evaziga qilingan noto'g'ri harakatning oxiri panjara bilan yakunlandi. Huquqbuzarlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi da nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topilsin va ularga har biriga 10 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin.